biliyorum. Vallahi ben Bugün üç nəfər namizədimiz bugün suhbat jarayonunda iştirak etişədi. Birinci namizədimiz Burak Kusardar, Dövlət Əmək Dasturlarının Şəkilləndirilmiş və Monitoring Qilish Boşqarması baş mütəxəssis lavazımına topşurgan namizədlarını başqa namizədə ötkəlməgən bir nəfər namizədin ötkənligi səbəbli bu namizədlə suhbat ötkəzəmiz. Zoom orqali qatnaşadılar bilir. Rumah. Zoom-da oturubdular kütüb. Yəni iki nəfər namizədimiz innovasiya tumanlarından İmmunitet tumanlarla ishlash bo'limi boshlig'i lavozimiga nomzodlarini topshirishgan. U ikki nafar, bir nafari Andijon viloyatida xizmat safari bo'lgani uchun u yerdan topshirar ekanlar, bir nafari kelganda hozir birinchi navbatda Zoom orqali o'tkazib yuborsak degan taklifni bermoqchi edim. Ba. Hozir Urak Sardor bilan boshlasak, Ba. Davlat ilmiy dasturini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi bosh mutaxassis lavozimiga nomzod. O, Urartık Sardar Fakırcan oğlu. Bizi yakışı işte olsun mu? Kameraların yokması yakışı bırakın. Assalamu aleyküm. İşte Demek biz de agentliğimizde ilan kılınken bu iş kurulları boyunca tanılığımızı kapçak edersiniz. Hücretlerinde kendiniz numaralarından birinci navbette sonra mahsup geldim. Sıplan kendisi geç olayım. Ekrandan oku veririz, bir nesilden oku veririz degen derslerden vazgeçelim. Çünkü şunu da koz ve taşlarlardı. Ben sıplan başlıcası gel, patlı, hakik krizi tamam hayatı sana bugün hem size azalardan bir gelikte koru bile olmalısınız. Hakikaten doğru gelen geldiği kumasla dolayı degen bölüsü biz burada kumasla dolayı. Bir iki nagel kanakadır kamçeliğe bölü degen bölüsü demek keyingi boşlanmalarda hareket başlayacak bu arada. Şunun için birincisi Topla. Davlat ilmiye teknik dasturları hakkında kadeh üçüncü giyersiniz. Davlat ilmiye teknik dasturları da şekillendiriz. Tam da bahsede haberiniz var mı? Umumet bizi agentlik demişler şovulanışta haberiniz var mı? Kısaca bağlamak dedi. Çünkü bu için. Merhaba. Hop bula. Prezidentimiz tomonidan 2023 yilning 3 iyul kuni 200 insonli qaror qabul qilingan ekan. Bu o'sha ma'muriy islohotlar doirasida oliy ta'lim fan innovatsiya vazirligi sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha uning 6-chi bo'limida o'sha davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish bo'yicha gap ketgan. Unda aytilishicha o'sha agentlik tomonidan innovatsiya rivojlantirish agentligi tomonidan o'sha iqtisodiyot, ijtimoiy hayotda mavjud bo'lgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan barcha muammolar o'sha qanaqadir ro'yxat tuzilib chiqadi, davlat buyurtmasi asosida ro'yxat tuziladi. Bu ro'yxat natijasida birinchi o'rinda o'sha davlat o'sha innovatsiya rivojlantirish agentligi tomonidan u ilmiy texnik kengashlar tomonidan ekspertizadan o'tkaziladi. Ekspertizadan o'tkazilib, ro'yxat tuzilgandan keyin o'sha davlat ilmiy dasturlari asosida o'sha startup loyihalarga qanaqadir o'sha summalar ajratiladi. Bitta savol, Sardor. Sraz başı tanımlı kırk oluyorduk. Başıda siz başka çoğun arasından ettiğiniz bazı startup dediğiniz loyakalarda olsa kanaka kurular mı? Kanakalı loyakalar kurular, kanakalı loyakalar Fundamental amaliy keyin innovatsion loyihalarga bo'linsa kerak adashmasam. kurular, yo'nalishlari. Siz lekin hozir startup profilini aytib o'tdingiz. Oxirgi ma'lumotingizda. Startup ularga kiradimi yo'qmi? Qanaqa o'zi startup degan loyiha bormi yo'qmi? Startup loyihalar bu o'zi startup so'zining e'tibor qaratadigan bo'lsak, endi sal hayajon bo'lyapti, noto'g'ri tushunmaysizlar. Startup bu shu Hayajonlanmasdan kelish oladi. Chunki hayajonlanmasdan, shuning uchun siz hayajonlanishga ham ehtiyoj yo'q, chunki siz hozir o'zingizni qulay bo'lgan joyda sharoitdasiz. Zoom orqali Shunday. qulay joyda Shunday. o'tiring. Shunday. O'zingizga bergan fikr bemalol aytaverasiz. Shunday. Shu startup o'zi lug'aviy ma'nosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu startup so'zi shu jarayonni boshlash, yangilikni boshlash degan ma'noni anglatadi. Birinchi o'sha Amerikada shu 1939 yilda ikkita Stendort universitetida ikkita talabasi o'sha loyihani ishlab chiqadi va uni startup deb nomlaydi. Uzr so'rayman. Bizga startup loyihasining tarixi paydo bo'lishi emas. Tushundim, Masalan, tushundim. soha turlarini so'radim. Soha turlari bo'yicha Tushundim. savolimga javob bersangiz bo'ldi. Shu startup ham kiradimi yo'qmi? Chunki siz hozir fikringiz oxirida o'zingiz aytdingiz-da, boshida ilmiy loyihalar dedingiz, Yo'q. startup dedingiz.
Yo, ming bor uzr. O'zi o'sha davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish deydigan bo'lsak, qanaqa turda amalga oshiriladi deydigan bo'lsa, davlat buyurtmasi asosida ro'yxat tuzib chiqiladi. O'sha muammolarga, o'sha muammolarni yechadigan ilmiy ma'ruzalar deymiz, ilmiy o'sha nomlari, muammolar yechimiga bag'ishlangan nomlar tuzib chiqiladi. Keyin u davlat ilmiy kengash tomonidan ekspertizadan o'tkaziladi. Ekspertizadan o'tkazilgandan keyin davlat ilmiy dasturlariga kiritadigan loyihalarning yakuniy ro'yxati tuzib chiqiladi. O'sha yakuniy ro'yxatni men startap loyihalar deb qo'shib qo'ydim, u startap loyihalar unga kirmaydi aslini olganda. Shunda sal nima ekan boshqacharoq tartibda emas, noto'g'ri aytasiz, mayli, asosiysi ozgina bo'lsa ham tushuncha bor ekan. Qolganlarda ham savol bormi? Marhamat. Assalomu alaykum. Sardor aka, ro'yxat tuziladi deb aytdingiz. Ro'yxat tuzish qanaqa bo'ladi? Jarayoni qanaqa? Qatti qaysi hujjatlarda belgilangan? Ro'yxat tuzishni tartibini bilmadim, faqat o'sha 2-chi sonli qarorda yozib qo'yilgan o'sha ro'yxatni tuzilishi, keyin ro'yxat yakunlanishi, unaqa oxirigacha bilmadim, lekin yakun. Davlat dasturlarini ekspertizadan o'tkazadi dedingiz. Kim ekspertizadan o'tkazadi davlat dasturlarini? Davlat dasturlarini ekspertizada mana shu innovatsion rivojlantirish agentligi tomonidan o'tkaziladi yoki ilmiy kengashi bo'ladi o'zlarini. Ilmiy kengash deganingizda nimani nazarda tutasiz? Ilmiy kengash mana misol uchun tasavvur qilaylik, o'sha ro'yxat tuzamiz dedikki, har bitta fandan bo'lishi mumkin, innovatsion rivojlanish bo'lgandan keyin har bitta sohada bo'lishi mumkin, ya'ni fanlar kesimida bo'ladigan bo'lsa, o'sha fanlar kesimi bo'yicha bormi? Bor, borda. Endi fanlar kesimi bo'yicha, har bitta fanlar kesimi bo'yicha ilmiy kengashlar tuziladi. O'sha har bitta fanga kerakli bo'lgan ma'lumotlar o'sha fan bo'yicha ilmiy kengashlar tomonidan ekspertizadan o'tkaziladi. Vazirlar Mahkamasining 133 sonli qarori bor. U bo'yicha o'sha siz aytib o'tgan muammolarni tarmoq korxonalari, xo'jalik birlashmalari va davlat organlari beradi. Uni biz ekspertizadan o'tkazmaymiz. Va tarmoqqa ehtiyojiga qarab shakllantiramiz u ro'yxatni, siz aytayotgan ro'yxatni. 200-inchi buyrug'i o'qibsiz, bundan oldingi bo'lganda tartiblarni o'qimagan ekansiz-da, o'shaning uchun bu yerda siz ustiga hozir oxirgi tartibni anaqa qilyapsiz. Oddiyroq savollar bor. Ilmiy unvon bilan ilmiy darajani nima farqi bor? Hamda ilmiy loyiha deganda nimani tushunasiz? Ilmiy loyiha deganda o'sha iqtisodiyotmi, ijtimoiy hayotmi, mavjud muammolarni, mavjud o'sha rivojlanishga to'sqinlik qilayotgan muammolarni bartaraf etish maqsadida, ularni nima deydi bir yengish maqsadida ilmiy loyihalar ishlab chiqiladi va maqsad shu maqsadda yo'naltiriladi. Ilmiy daraja bilan ilmiy unvon deydigan bo'lsak, mana misol PhD deydik misolda, endi oliy ta'limda PhD yoki doktor science deydigan bo'lsak, bu ilmiy daraja hisoblanadi. Ilmiy unvon bo'ladigan bo'lsa, o'sha professor, dotsent degan ilmiy unvonlar berilishi mumkin. Ilmiy loyiha natijalari, ilmiy faoliyat natijalari nima bo'ladi? Tushunmadim. Ilmiy faoliyat natijalari nima kiradi o'sha ilmiy faoliyat natijalariga? Ilmiy faoliyat natijalariga o'sha yo'nalishda ishlangan ilmiy dasturlar, misol doktorlik ishi deymizmi endi, prostachi davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish bu alohida qism, bu boshqarmani alohida qismi. Monitoring degani bu alohida qism, то есть ilmiy loyihalarni berganimizdan keyin biz monitoringini qilib natijasini ko'rishimiz kerak. Natijasini ko'rishda nimasini ko'ramiz? Mana misol uchun mana tushundim, meni savolingizni tushundim. O'sha innovatsion rivojlantirish agentligidagi mana shu davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasining asosiy vazifasi shu. Nimadan ko'ramiz uni deydigan bo'lsak, tasavvur qilaylik, kecha sizlarni saytlaringizni ko'rganimda bitta andijonlik yigitmi, adashmasam, o'sha bitta loyiha ishlab chiqqan bo'lgan, o'sha quloqda eshitishda muammo bo'lgan bolalarga qanaqadir o'sha qanaqadir bir tushuncha, boyagi tovushlarni eshitish bo'yicha
loyiha ishlab chiqqan bo'lgan, uni natijasini nimada ko'ramiz deydigan bo'lsak, o'sha eshitishda muammosi bor bolalarga qanaqadir foydasi tegganligida natijasini ko'ramiz, misol uchun. Yani şimdi sen başka tarafta tanıdığım var mı? Sen doğrusu ben de hem kursam oldu. Bence fikirleri şekillen gereken bu mesele bu için. Lekin hazır bir şahane canlıydı ki böyle bir salda ettiğim bu şey. Bunu ilmi asaslandırmasından problem kaşfiyat sıfatı yaratışı mümkün de. Aha. Zor için adamlar var. Belki şu üniversitelerde okuma geldi. Belki katta katta ilmi derecelerde ilgi bulma geldi. İlmi normalleri oldu. Lekin çoraklı çoraklı prosedürlerdir bir araçlar. Bu, kanserizatörlerin batin prosedürlerdir. Buna kadar ilgilen bu şey, fotosuzluk geldiğinizde sal çalkaçlık bu arada. Bunun birbirinden anı kaçalar söylediği kısım var. Aynen şu araçlarda bir anlılık bir prosedürlük yaşı var. Misal için siz de fikir istiyor. Kaşkıyot bulan ıhtıra anıdan farkı ne bende? Tashkilot bilan nima dediniz? İhtıra, ıhtıra. Tashkilot bilan ıhtıranın farkı mı? Kaşkıyot, kaşkıyot. Eshitmayapman, ming bor uzrlik. Kashfiyot, kashfiyot. Bo'ldi, bo'ldi. Qarang, kashfiyot bilan ixtiro deydigan bo'lsak, bunga ham bir e'tibor qaratgan edim. Ixtiro bor ekan, kashfiyot bor ekan, keyin innovatsiya bor ekan. Agarda ixtiro deydigan bo'lsak, tasavvur qilamiz, yo'q narsani bor qilish. Bu ixtiro hisoblanadi. Misol tasavvur qilamiz, oldinlari umuman nima deydi, telefonlardan foydalanilmagan, o'sha telefonni yaratish, yo'qdan bor qilish bu ixtiro hisoblanadi. Kashfiyot deydigan bo'lsak, o'zi aslini olganda bor, endi biz oliy ta'limda o'qiganda ham xabardor bo'lganmiz, bor, uni izlab topish bu kashfiyot bo'ladi. Har bitta innovatsiyani biz oddiygina ixtiro sifatida foydalanmasligimiz kerak. Bu misol tasavvur qilamiz, innovatsiya nima deydigan bo'lsak, kerakli o'sha muammosi bor tomonga o'sha innovatsiyani qo'shib, o'sha muammoni bartaraf etish bu innovatsiya hisoblanadi. Misol uchun tasavvur qilamiz, qanaqa misol misol keltirishga misol telefon misolida oladigan bo'lsak yoki kompyuter misolida oladigan bo'lsak o'sha IT sohasida yoki axborot texnologiyalarida ishlaydigan sohalarga yangicha kompyuterlarni joriy qilish, ularni kiritish bu innovatsiya hisoblanadi. U kompyuterni yaratish esa misol qanaqadir maqsadlarda yaratilgan bo'lishi mumkin-ku. U kompyuterni yaratish u ixtiro hisoblanadi. Agar tushuntirilgan bo'lsa. Qaytarib aytaman, yaxshi fikrlaringiz bor ekan, lekin yo chalkashyapsiz, yo boshqa bir narsa noto'g'ri javob deb qo'yibdi. Yaxshi boshlayapsiz. Javob ma'no qilinishini. Javobni hozir innovatsiya qismida juda ham chalkashtiryapsiz, noto'g'ri fikrlar ketib qoldi. Mayli, mana hozircha savol bo'lganini bilmadim. Innovatsiyani da Olimjon Jonovich to'g'ri aytdilar. Innovatsiyaga kelganimizda, innovatsiya nima dedingiz? Kiritish dedingiz, a? Yo'q. Mana men aytmoqchi bo'lganimki, faqat fikrimni to'g'ri tushuntirib bera olmayapman. Har bitta ixtiroga innovatsiya sifatida qarab bo'lmaydi. Oddiygina bir ixtiro sifatida aytmasligimiz kerak. Bu har qanday turdagi yangilik sifatida emas, balki mavjud tizimni samaradorligini jiddiy o'stirish yoki rivojlantirish maqsadida foydalanish bu innovatsiya hisoblanadi. O'sha bitta har bitta ixtirodan. Misol ijtimoiy hayotga deymizmi yoki tasavvur qilaylik iqtisodiy hayotga deymizmi, o'sha ixtirolardan foydalanib o'sha sohadagi muammolarni yechishga harakat qilish bu innovatsiya bo'ladi. Innovatsiya ilmiy faoliyat to'g'risida qonun bor, innovatsion faoliyat to'g'risida qonun bor. O'ta aniq termin belgilangan innovatsiya nimaligi o'sha yerda tanishsangiz bo'ladi. Ilmiy loyiha turlari dedingiz, fundamental amaliy innovatsion. Farqi nimada? Farqi fundamental ilmiy loyihalar deydigan bo'lsa, bu birinchi o'sha ro'yxatdan o'tish uchun topshirilgan, lekin o'sha fundamental loyihalarda ular misol ekspertizadan o'tmay qolgan yoki ekspertizadan o'tgan bo'ladigan bo'lsa, bu amaliy, keyin u hayotga tatbiq etiladigan bo'lsa, u innovatsion bo'ladi. Oliy ta'limda oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot institutlari bor. Eshitilyaptimi? Ha. Oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot institutlari bor. Ularda doktorantura yo'nalishlari bor. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim. Ularning farqi nimada? Ya, sabr qiling. To'xtang, boshqa savollarga o'tamiz. Men men so'ramoqchi bo'lgan narsa, sabab ammo hozir natijalarni ham ko'rdim. Testlaringizda to'g'risi juda yaxshi fikrlar bor.
Tanlovda o'tishni birinchi etapi bu test topshiriladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Testlarda finallaringizmi? Ma'lum bir miqdor qiyinchiliklar bo'ldi, harakat qildik lekin. Natijangiz ham pastroq chiqqan ekan, shuni so'rayapman. Testlarda finallaringizmi, qanaqa bo'ldi? Keyingi hozirgi ishlab chiqarish jarayoningizda o'zi umuman ish faoliyatingizda, chunki innovatsiyada to'g'ri aytyapti, yo'nalishlar ko'p, fanlar ko'p. Fanlar, sohalar, alohida bo'yicha o'sha sohalarda qanaqangi bir innovatsion ishlanmalarmi yoki innovatsion olar bo'yicha duch kelganmisiz yoki ishlatasizmi yoki bir fikrlar bormi balki shunaqa yo'nalishda. Birinchi savoldan boshlaymiz. Test savollari qiyin bo'lmadimi? Yo'q. Natijalar past chiqqan ekan. Sababi nimada bo'ldi? To'g'risini aytsam ko'proq test topshirganman. Hozirgi kunda shu vaqtinchalik ishsiz bo'lganim uchun har xil tashkilotlarga test topshiryapman. Aynan o'sha mutaxassislik bo'yicha savollar juda ham ko'p ekan sizlar testlaringizda, o'sha uchun sal pastroq chiqqan bo'lishi mumkin. Endigi savol hozirgi kunda o'zingizni hayotingizda uchraydigan birorta bir innovatsiya yoki innovatsion ishlanma deb biladigan narsangizga bir misol keltirgin. Hayotda bo'ladigan narsaga. Nimaga bu narsalarni so'rayotganim? Chunki bizni ishimizda, faoliyatimizda kunlik biz fuqarolar bilan, kunlik biz olimlar bilan, ilmiy tadqiqot muassasalari, oliy ta'lim muassasalari bilan muloqotda bo'lamiz. Aynan shuning uchun ba'zi bir paytlarda ular tomonidan bildirilgan fikrda qo'llab-quvvatlash juda ham katta ahamiyatga ega. Ba'zi bir paytlarda ular fikrlari noto'g'ri ekanligini asoslab berishadi. Katta ahamiyatga ega. Shu nuqtai nazardan ertaga ish hozir bo'lgan masalalar. Marhamat. Oddiygina misollar keltiradigan bo'lsak, hozirgi kunda endi nima deydi, bir oddiyroq qilib misol keltirmoqchi bo'layapman. Hayotimizda eng katta muammolardan bittasi bo'lgani o'sha nima deydi, svet, nima deydi, benzin yoki gazdagi muammolarni aytishimiz mumkin. Mana hozir qanaqa innovatsiyalar kelyapti desangiz, mana shu muammolarni bartaraf etish maqsadida hozirgi kunda hayotimizga o'sha elektroavtomobillar kirib kelyapti yoki elektroavtobuslar kirib kelyapti. Mana shularda ham innovatsiya deyishimiz mumkin yoki yana boshqa bunaqa misol keltirishimiz ko'p. Agar shuni so'ragan bo'lsangiz, tushungan bo'lsam savolingizni. Savollar bormi yana qo'shimcha? Mana bitta savolim bor edi. Agar o'sha innovatsion rivojlanish agentligini qonun hujjatlari shularga taalluqli agar qarorlar bilan tanishgan ekansiz, shunda tijoratlashtirish loyihalari bor va startup loyihalari borda. Bu aynan innovatsion faoliyat bilan bog'liq bevosita. Aynan buni qarorlarda ko'rgan bo'lsangiz, o'qigan bo'lsangiz, farqi yoki uni tushuncha bu bo'yicha qanaqagidir shakllangan bo'lsa, shu haqida farqi va tushunchalarni aytib bersangiz. Startup loyihalar boya aytganimizdek, qisqacha qilib aytganda, oldin qo'llanilmagan, oldin mavjud bo'lmagan, lekin o'sha har bir yo'nalishda yoki qaysidir bir tarmoqda muammosi bor bo'lgan sohani muammosini yechish uchun qaratilgan yo'nalishlar o'sha startup loyihalar hisoblanadi. Misol uchun, endi eskilarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, oddiy video kuzatuvlarda, misol YouTube startup loyiha sifatida chiqqan bo'lgan, keyinchalik u tijorat sohasiga aylanib ketgan, yoki Google da aytishimiz mumkin, yoki Twitter da aytishimiz mumkin, yoki Facebook, yoki va hokazolarda aytishimiz mumkin. Ular dastlab o'sha sohadagi muammolarni bartaraf etish maqsadida oldin qo'llanilmagan startup loyiha sifatida chiqadi. U moliyalashtirilgandan keyin, hayotga tatbiq etilgandan keyin u siz aytganingizdek tijoratlashtiriladi. Bitta savolda ruxsat bersangiz, hozir siz bergan tushuncha bu ilmiy loyiha, innovatsion loyihaga to'g'ri keladida. Nimadir farqi bormi innovatsion loyiha bilan startup loyiha? Hozir aytilgan tushuncha xuddi shu innovatsion loyihaga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Xuddi shunday. Nima farqi bor bir-biridan? Bekorga ular har xil qilib ajratilmagan, to'g'rimi? Har xil tur qilib ajratilmagan, loyiha turlariga ajratilgan. Mayli, javobni bilmasangiz shart emas. Sabr, u bunaqangi nima joyi yo'q. Prosta fikringizni aytganingizdan kelib chiqib aytmoqchiman. Men prosta bir
Doğru, hakikaten toşunun cevabını az bilmedim. Uz, uyla kurma gene gemen, ikon farkını mı dedi? Az bir hareket kumakçı buldum. Eğer ruhsat birseniz, startup layıkı bu. Bu şey, gaye bilen, bu şey, ta startup keçe, çıkma keçe bugün. Sizin bu startup layıkı buladı. Belki startup iketizmi diyen nasıl en barıken. İnovasyon, takıl neme dediğin bu seyiz, o inovasyon gota diyen bu seyiz, ma'lum bir sohani rivojlantirish uchun bu o'sha sohaga kiritish, o'sha sohaga tatbiq etish bu innovatsion rivojlanish bo'ladi. Startup o'sha sohani rivojlantirish uchun qilingan boshlang'ich tushuncha, uni endi bartaraf etish uchun harakat qilish u menimcha innovatsiya bo'lsa kerak. Agar tushuntirolmasam. Sizni tushundik. Rahmat. Savollar bormi? Qo'shimcha ma'lumot yetarli. Ben burada savol berib ko'ray. Hozir kunda ishsiz ekansiz, bu menimcha sabab reforma bo'lsa kerak, to'g'rimi? Men mahalla vazirligida ishlaganman. O'sha mahalla vazirligida ochiq aytadigan bo'lsak, bizda o'sha qisqartirish bo'ldi. Qisqartirishdan keyin ishdan chiqqanman. Hozirgi kunda bir 4-5 oy ishsiz yurganim sababi o'sha sog'liqdagi ba'zi bir muammolarni bartaraf qilish maqsadida o'zi topshirmay turdik. Hozir xudo xolasa endi harakatlayamiz. Ruxsat bersangiz. Istiqomat qilasiz. Yashash. Men Mirzo Ulug'bek tumanida. Ya, demak, Toshkent shahrida istiqomat qilasiz, muammosi yo'q demoqchisiz, yo'q, yo'q, yo'q. Men Toshkent shahrida yashayman o'zi. Prosta hozir shu ota-onamning uyiga kelgan edim, shuning uchun Zoom orqali qatnashyapman. To'g'ri tushunadim. Yetarli menimcha. Bo'ldi, yetarli. Sizga ham rahmat. Sağ olun. Alo. Yaxshi eshitilyapti. Assalomu alaykum. Karimov Rahmatulloh Olimjonovich. Assalomu alaykum. Demak, agentlikda bo'sh o'rinlar bo'yicha e'lon qilingan tanlovga hujjatlarni topshirgan ekansiz. Marhamat qilib, qisqacha gapirib bersangiz, sizga endi to'g'risi dastlabki tushunchalaringiz muhim. Ya'ni qanaqa lavozimga topshirgansiz, shu lavozimda belgilangan vazifalar nimadan iborat deb bilasiz, nima innovatsiyalar sohasidagi bilimlaringiz qanaqa. Qisqa, nonda faqat aniq gapirsangiz juda yaxshi bo'ladi, maqsad tushunmoqchiman. Marhamat. Qabul qilasiz. Men agentlikda o'sha innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i lavozimiga topshirganman. Ushbu bo'lim bo'yicha, ya'ni ushbu bo'lim bajaradigan vazifa funksiyalar bo'yicha tanishib chiqqanimda, o'zi innovatsion tuman nimaga kerak degan savolga javob berish harakat qildim. Innovatsion tumanlarni tashkil qilishdan maqsad shuki, o'sha tanlab olingan hududlarda tumanlarga kapitalni jalb qilish orqali aholiga ko'proq ishchi o'rinlar yaratish va o'sha innovatsion g'oyalarni boshlanishdan to oxirigacha muvaffaqiyatli yetkazishni maqsad qilib olgan. Qisqacha tushuncham, bu bo'yicha xorijiy tajribaga bir qator qarab chiqdim, o'zimizda amalga oshirilgan ishlarni ham ko'rib chiqdim. Shu innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan o'sha vazirlik paytida o'sha 28 ta tumanni tanlab olingan, 14 ta hududdan, ya'ni 14 ta viloyatdan 28 ta hududdan shu ikkitasi Andijon, har bir viloyatda ikkitadan tanlab olingan, Andijondan masalan Buloqboshi marhamat tumanlari. Bundan tashqari o'sha Qashqadaryo tajribasida ko'rgan innovatsion usullarni amalga oshirishda chigitka unlarni ishlab chiqarish va shunga o'xshagan innovatsion g'oyalarni to boshlangandan, ya'ni o'zimizda mahalliyda foydalanmayotgan xomashyolarni innovatsiya usulida foydalanib eksportbop mahsulot ishlab chiqarish va importbop mahsulotlar o'rnini boshidan iborat hisoblanadi. Bundan tashqari chet el tajribasiga ham yondashdim. Chet el tajribasi innovatsion hududlar qanday rivojlantiradi? Bunda masalan Afina yoki Barselona hududlarini oladigan bo'lsak, chet el tajribasida o'sha xalqaroda 80 ta innovatsion tan olingan hududlar mavjud. Bundan masalan Barselonani ko'rib chiqdim, Bostonni ko'rdim. Bundan tashqari o'sha Afinalarni ko'rdim. Innovatsion hududda asosan chet ellar shunday yondashadiki, innovatsion hudud tanlab olganda ular ham yashash, ham ishlash sharoitlarini optimallashtirish va yashash joylarida o'sha faoliyat ko'rsatish joylarini imkon boricha ixtisoslashtirishni nazarda tutadi. Va innovatsion tumanlarni rivojlantirishda asosan nima asosan kerak bo'ladi? Bunda kapital, inson omili va
o'sha strukturalar kerak bo'ladi va innovatsion tumanlarni rivojlantirish uchun albatta birinchi navbatda manfaatdor bu ana shu shahar hokimliklari, tuman hokimliklari, ya'ni tanlab olingan hudud rahbariyati o'zi birinchi navbatda manfaatdor hisoblanadi. Bu chet el tajribasi ham o'zimizda ham. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, innovatsion hududlarni tashkil toptirishdan maqsad o'sha bu chet el tajribasida ham xuddi shunday o'lchanadi. Aholiga o'sha qo'shimcha ishchi o'rinlarini yaratish maqsad qilib olingan. Va bundan tashqari shu driver sifatida shuni ham olishimiz kerak. Innovatsion hududlarni tashkil topish rivojlantirish bu birinchi driver bu ta'lim sohasi bo'ladi. Ya'ni bu AQShda ham va Yevropa mamlakatlarida ham birinchi navbatda o'sha universitetlar shu innovatsion rivojlantirish tumanlarining driver hisoblanadi. Ya'ni buni kadr bilan ta'minlashda va boshqa resurslar bilan ta'minlashda mana shu universitetlar o'zini driver boshlang'ich nuqtasi hisoblanadi. Bunda biz innovatsion tumanlarni tashkil qilib buni rivojlantirishda bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Kapitalni, texnologiyalarni va inson omilini bir-biriga bog'lay olishimiz kerak. Shu uchalasini bog'laganimizda biz tashkil qilgan innovatsion tumanlarda biz muvaffaqiyatga erishamiz. Asosan o'sha balandparvoz gaplarga uchmagan holda, ya'ni asosan mana shu uchta narsa yondashishimiz kerak. Bu narsa Barselonada ham, Bostonda ham va Afinada ham shu narsalar kuzatilgan. Innovatsiyani rivojlantirishda jahon tajribasi ham, o'zimizda ham birinchi o'sha yaxshi tushunchalaringiz bor ekan, yaxshi bir nimalarni xorijiy tajriba o'rgangan ekansiz, siz ichgan ulardan nima o'rgangansiz, bu albatta juda ham yaxshi. Hozir so'ramoqchi bo'lgan narsa, fikringizda hozir driver masalasiga to'xtalib o'tdingiz. Birinchi navbatda ta'lim driver bo'lishi kerak deb aytib o'tdingiz. Albatta to'g'ri fikr, qanaqa ma'nodaki bizda innovatsion rivojlanish strategiyamizda bu belgilangan. Lekin men hozir asosiy so'ramoqchi bo'lgan narsam, hozir siz aytib o'tgan yuqorida sanab o'tgan 28 ta innovatsion tumanlarimiz misolida drayverlar bo'yicha qanaqa fikrdasiz? Ochig'i bu boshlanish xo'p bo'ladi. Ha, aytib beraman, haqiqatdan to'g'ri. Driverlar yaxshi ishlab chiqilgan, lekin biz jahon standartiga mos ravishda deymi, lekin bizni shu innovatsiya bo'yicha e'tibor berilish 2017-yildan boshlangan bo'lsa, bunga nisbatan solishtirsa yutuqlarimiz zo'r. Sababi bu innovatsiyani o'sha prezidentimiz o'zi tashabbus qilgan 2017-yilda Oliy Majlisga murojaatnomasida bizda innovatsiya savolga to'g'ri javob beraylik. Bu yo'nalishdagi qo'shimcha ma'lumot. Masalan, Qashqadaryo misolida aytaman, shu suhbatga tayyorlanish davomida ko'rganim, o'qiganim, shu internet maqola o'qiganim, Qashqadaryoda chigirtka unini ishlab chiqarilishi, bu chigirtkani Qashqadaryo viloyatida zarar kunanda sifatida yo'q qilish uchun 10 milliard so'm miqdoridagi dori vositalari xarajatlar qilinsa qishloq xo'jayi, lekin chigirtka unini bugungi kunda agar ishlab chiqariladigan bo'lsa 15 AQSh dollariga sotish, eksport qilish imkoniyati bor. Bu biz o'sha xarajatimizdan 10 milliard xarajatni chegirishdan tashqari bitta narsa, uzr so'rayman, yana gapingiz bo'lyapti. Qani savollarim, mana shu 28 ta tumanlarda xohlaganingiz driver sohasini belgilash tartibi qanaqa? Siz qandoq bu masalan agar ertaga faoliyat boshlaydigan bo'lsa, driver sohasini belgilash kerak bo'lsa, nimadan kelib chiqib belgilanadi deb so'rayapman. Qashqadaryo misolida aytganingiz, bu bitta loyiha. Loyiha, to'g'ri. Mana bu loyiha hammasini ham qilishimiz mumkin. Lekin driver degan narsani o'zingiz so'zingizda aytib o'tdingiz. Shundan kelib chiqib ko'raman. Driver belgilash kerakmi? Agar kerak bo'lsa, qanday tartibda belgilanadi? Marhamat. Albatta driver belgilanishi kerak. Driver belgilangan paytda o'sha o'sish nuqtalari o'sha tumanlarni tanlab olinayotganda ularni geografik joylashuvi, ularni infratuzilmasi hamda aholini o'sha malakaviy savodxonligi albatta bular hisobga olinishi kerak. Albatta bularni hisobga olingan holda o'shadagi ta'lim tashkilotiga biriktiriladi. Bu o'sha aholini o'sha ta'lim darajasini oshirish maqsadida bog'lanadi. Lekin albatta driverda shu o'sish nuqtalari tanlab olinadi. Ya'ni o'sha yerda innovatsion hudud tanlayotganda aholini ana shu innovatsion strategiyani ishlab chiqayotgan paytda o'sha sohalarga aholini qanday desam talanti, ijodkorligi albatta hisobga olinadi. Ya'ni savodxonlik darajasi hamda u yerga kiritilgan infratuzilmalar hisobga olinishi kerak. Albatta geografik joylashuv ham albatta hisobga olinadi. Qilinishi kerak. Mani keyingi savolim
Ben oxirgi savolimni ko'rib, qolganlarda ham savol bo'lsa marhamat beraman. Mana nima ma'lumotnomangiz bilan tanishib chiqdim. Haqiqatdan mana o'qib anjomlar muhandisi faoliyatingizni Respublika bank moliya akademiyasini tamomlagan ekansiz, buxgalteriya hisoblamalarini shu sohada mana bir necha yillar faoliyat yuritgan ekansiz. Adashmasam 13 yil hisobida. Lekin juda ko'p marta ish joyingizni almashtirgan ekansiz. 13 yilda 16 marta, ya'ni bir yilda hattoki 2 martalab almashtirilgan holatlar bor. Shunga sabab nima bo'lgan deb so'ramoqchiman. Ha, izoh agar nima bersa, men asosan o'sha 9 yil soliq tizimida ishlaganman. Bizda soliq tizimida o'sha rahbariyatni tavsiyasi bilan ishga o'tkazilish bizga taklif qilinadi. Shu sababli agar ko'rgan bo'lsangiz, asosan 9 yilim soliq tizimida o'tgan, 8 yil soliq tizimida o'sha rahbariyatni boshqarmani o'zimiz bo'lim boshliqlari shularni tavsiyasi bilan tumanlarga boshqa tumanlarda ishlaganman. Bundan tashqari soliq tizimidan keyin hokimiyat tizimiga o'tganim sababi bo'lgan. Bunda o'sha 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori chiqqan. Shunda soliq tizimida o'sha savdo umumiy ovqatlanish korxonalari ishlovchi bo'lim o'sha respublikadagi glavkalar bilan birgalikda tugatilgan. Tugatilganda ana shu 2400 nafarmikin soliq xodimi ush paytda bo'shatilgan. 2-3 oy shu ishga olish tizimi uzoqlashtirilgan. Shu paytda albatta inson yashash davomida shu o'zbekchilik, manfaatlar, o'sha oila, farzand degandek, keyin men shu 3 oy muddatni kutmaganman. Shu paytda hokimiyat tizimiga o'tganman. Ya'ni o'zimizning shahar hokimligini taklifiga binoan o'sha yerga o'tib iqtisodiyot bo'limida o'zimni karyeramni davom ettirganman. O'sha orada keyin o'sha tavsiya bilan bosh vazir qabulxonasiga ham o'tganman. Ko'rsangiz, obyektivkanmi? Bu ham o'sha hokimni o'zini tavsiyasi bilan berilgan imtihonlar bo'lgan, imtihonlarda o'tib ishlaganman. O'rtada hokimni birinchi o'rinbosari vazifasini bajaruvchi sifatida ham ishlaganman, iqtisodiyot boshlig'i bo'lib ishlaganman. Keyinchalik mana shu Argos tashkil bo'lib, mana hozir sizlar ham haqqoniy suhbat olyapsizlar. Xuddi shunaqa holatlar bo'lgandan keyin o'zimni karyeramni rivojlantirish maqsadida Argos orqali keyin o'sha yuqori turuvchi tashkilotlarga nomzodimni topshirganman, imtihonlarga o'tib ishlaganman. Shu oralig'da 2019 yilda malaka oshirish kursiga ham borganman Hindistonga, grant yutib IT yo'nalishi bo'yicha. O'sha yerda ham 2 oy ta'lim olib qaytib kelganman. Ishlashimda hammasida shu narsa bo'lgan, o'sha tavsiya asosida o'zim rahbarlarim, boshliqlarim tavsiyasi asosida ishga o'tkazilganman. Qolganlarga savol bor, marhamat. Rahmatullohga, innovatsiya to'g'risida ko'p gapirdingiz. Innovatsiya o'zi nima? Innovatsiya deganlarga. Innovatsiya aka o'zi ikkita yo'nalishda ham talqin qilishimiz mumkin. Novatus, ya'ni lotin tilidan olib yangiliklar degan ma'noda, ingliz tilida innovations, ya'ni yangiliklar, ixtirolar degan mohiyatni keltirib chiqaradi o'zi mazmuni. Lekin innovatsiyani qo'llashdan maqsad bu yangi innovatsiya degan nima degani? Innovatsiya O'zbekiston innovatsiya yangiliklar yaratish, ixtirolar qilish va yangiliklarni tatbiq etish. Qisqacha tushuncha, agar qisqacha so'ragan bo'lsangiz. Savolim. Bitta savolim bor edi. Siz Bank Moliya akademiyasida va o'sha aynan buxgalteriya audit aynan shu yo'nalishda o'qiganligingiz uchun bitta savol beraman. Aynan innovatsion faoliyatga yaqin bo'lgan. Bilamizki, ana kecha prezidentimiz yig'ilishlarida ham investitsion faolligini oshirish bo'yicha yig'ilish bo'ldi. Demak, aynan innovatsion faoliyatni moliyalashtirishda bu venture fondlar roli katta. Endi siz agar eshitgan bo'lsangiz, venture fond o'zi aynan qanaqa loyihalarni moliyalashtiradi va innovatsion faoliyatni moliyalashtirishning qanaqa turlarini bilasiz? Venture faoliyat bu o'sha kapitalni jalb qilishda amalga oshirish faoliyat hisoblanadi, ya'ni fondlar bilan ishlaydi. Bunda shunga misol sifatida misol keltiraman. Binance kompaniyasini xalqaroda. Binance kompaniyasi o'zi avval Xitoyda, Shanghayda tashkil topgan, keyin Tokioga, keyin Maltaga va keyinchalik hozir orollariga o'tib ketgan. Demoqchiman, shularni tashkil etilishi investitsion oqimni o'ziga jalb qiladi. Ya'ni biz bundan xalqaro tajribadan shuni o'rganishimiz mumkinki, bunda asosan o'sha venture'lar
kapital bilan bog'liq, ya'ni kapitalni o'ziga jalb qilish mohiyatini anglatadi, ya'ni investorlarni o'ziga jalb qilish. Bunda o'sha korxonalar, ma'lum bir korxonalar o'sha startup innovatsiyalarni rag'batlantirish uchun o'zlarining mablag'larini investitsiya sifatida tikadi. Bu adashmasam strategiyada ham ko'rsatib o'tilgan. Endi bu barcha moliyaviy institutlar mablag'ni jalb qiladi. Venture fund nimani moliyalashtiradi? Qanaqangi loyihani farqi nima boshqa moliyaviy institutlardan degan savol edi-da venture fund. Boshqa fondlardan farqi aynan venture fund. Innovatsion faoliyatda uni ahamiyati farqi barcha moliyaviy institutlar investitsiya mablag'larini jalb qiladi, lekin uni moliyalashtirishda farqi bor-da. Aynan venture innovatsion faoliyat bilan bog'liq jarayonlarni moliyalashtiradi. Aynan qanaqangi loyihalar kiradi shunga degan savol edi. Bu o'sha innovatsion loyihalarni boshlanishdan to yakunigacha yetkazilishga ehtiyojli muvaffaqiyatli amalga oshirish uchun venture fondlar moliyalashtiradi innovatsiyani. Bu yangi startaplar, yangi innovatsion loyihalarni moliyalashtiradi. Yani bitta savol bor edi, rahmatli aka. Obyektiv kezda yozilganki, Xonobod shahar qabulxonasi yetakchi mutaxassisi bo'lgansiz. Undan keyin sirasu iqtisodiyot bo'yicha birinchi o'rinbosar bo'lgansiz. Keyin yana bosh mutaxassis bo'lib qolgansiz. Bu katta o'zgarishga keyin o'tdan kechikdi. Nima sabab? O'zi asli mana shu yerini ham aytib bermoqchiman. Qabulxonadan meni iqtisodiyot bo'lim boshlig'iga olib o'tish kerak bo'lgan hokimning o'zining tavsiyasi bilan shuni birinchi o'rinbosar vakant 6 oy vakant davomida vakant bo'lgan. Shu sababli meni birinchi o'rinbosarlikka VB o'sha birinchi o'rinbosar qo'yilgunga qadar oldin iqtisodiyot agar ko'rgan bo'lsangiz, obyektivdan boshlig'i iqtisodiyotda ham ishlaganman. Birinchi o'rinbosar vazifasini bajarib turganimdan keyin o'sha iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi tashkil bo'lganda meni iqtisodiyot bo'lim boshlig'i sifatida suhbatdan o'tkazib ro'yxatdan o'tkazgan, bu kadrda xatosi bilan bosh mutaxassis deb bazaga kiritib qo'ygan. O'zi asli bu bosh mutaxassis emas, men bo'lim boshlig'i sifatida o'tganman o'zi. Bu yerda ana shu yer xato, men 3-4 marta kadrga ham murojaat qilganman. O'sha bazadagi xatolik qismas bartaraf bo'lmagan, lekin anovi hokim birinchi o'rinbosari. Rahmat. Yana bitta savol. Hozir mana innovatsion tumanlar haqida gaplashyapmiz. Innovatsion tumanlar belgilangan. Yana bizga hozir katta loyiha berilgan, prezidentimiz tomonidan ishonch bildirib, innovatsion hudud. Bu qaysi hudud, nima deyilgan, shu narsa to'g'risida xabaringiz bormi? Innovatsion hududlar deb o'sha 14 ta viloyat hudud sifatida olingan. Alohida viloyat berildi. Qaysi viloyat? Yo'q, buni rostdan bilmayman, bunda xabarim yo'q ekan. Ming bor uzr so'rayman. Rahmat. Xo'p, rahmat. Boshqa savollar yo'qmi? Bo'lmasa rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat. Xo'p. Do'stlar, Hasan Said bor bo'ldi. Tanlovlar yo'nalishida e'lon qilingan tanlov telefonlari aytasiz. Demak, birinchisi suhbatni tashkillashtirishda masalasiga kelishib olsak, ikkisi aniq bo'ldi. Ajonlamasdan bemalol savollarni o'tkazasiz. Ikkinchi masala birinchi navbatda innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Biz agentligimizni faoliyati haqida qanaqa egasiz bilan hozir siz nomzod bo'lib topshiradigan lavozim bo'yicha qanaqa ishlar amalga oshiriladi, qanaqa vazifalar qo'yiladi, qanaqangi natijalar, rejalar bo'ladi, balki rejalar shular haqida qisqa aniqlovni tushuntiring. Xo'p, innovatsiya deganda yangi ishlanmalarni hayotga ishlab chiqish, uni hayotga tatbiq etish va undan katta ijtimoiy iqtisodiy naf olish jarayoni innovatsiya deyiladi. Innovatsiya to'g'risida qonun bor, innovatsion faoliyat to'g'risida 630-sonli. Mazkur qonunda innovatsiyaga shunday quyidagi ta'rif berilgan: fuqarolar hayotiga kirgan va yoki shaxsiy ehtiyojlar uchun foydalanilayotgan, qo'llanilganda katta iqtisodiy ijtimoiy samaraga erishishga qaratilgan yangi ishlanma. Sharda mana yangi ishlanma so'zini ishlatyapman. Yangi ishlanma so'zi nima? Yangi ishlanma so'zi bu mavjud
cinnalarga göki soru nima deymiz xizmat ko'rsatish yo'q tovar mahsulotlarini ga nisbatan yangi belgilarini o'zida mujassam etgan innovatsion faoliyat intellektual faoliyat natijasi bu yangi ishlanma deyiladi. Endi faoliyat ayni faoliyat haqida tanishdim. Avvalambor 2018-yilda prezidentimizda farmonlar qabul qilingan 55-44-sonli. Mazkur farmonda 2018 O'zbekistonning 2019-22-yillarga mo'ljallangan innovatsion rivojlanish strategiyasi ko'zda tutilgan va o'tgan davr mobaynida mazkur strategiyadan kelib chiqqan holatda amalga oshirilgan ishlar va katta yutuqlarga erishildi. Xususan, demak, global respublikamiz global innovatsion reyting ko'rsatkichlarida 2015-yilga nisbatan 36 pog'ona yuqoriladi. Demak, yana bir ko'rsatkichlar bo'ldi. Bu yosh olimlar soni 1.5 barobar oshdi, ya'ni 1800 nafarga yetdi. Va budjetdan 3 barobar miqdorda, ya'ni ilgari ajratilgan mablag'ga nisbatan ilm fanga 3 barobar ko'proq grant va subsidiyalar ajratildi. Lekin shu bilan bir qatorda ilm fan va sanoat sohasidagi o'zaro integratsiyani da ma'lum bir uzilishlar paydo bo'lgandi. Bu kamchilik sifatida nisbatan keyinchalik 2022-yilda 2022 va 26 yillarga mo'ljallangan O'zbekistonning innovatsion rivojlanish strategiyasi tasdiqlandi. Mazkur strategiyasi bilan yo'nalishlar belgilab berildi. Strategiyaning xususan demak, innovatsion industriyani industriya subyektlarini shakllantirish orqali startup loyihalarini rivojlantirish, hududlarda driver nuqtalarini aniqlash orqali ularda iqtisodiy ijtimoiy holatini yaxshilash va yakka tartibdagi kichik tadbirkorlik subyektlarining innovatsion faoliyatini rivojlantirish orqali hududlarda iqtisodiy o'sishiga erishish. Mana shu yo'nalish bizani bo'limimizga, men topshirgan bo'limga taalluqli bo'lgani uchun shunga ruxsat bersangiz ta'rif berib o'taman. Shu yo'nalishda o'zida chora tadbirlar belgilandi. Birinchi chora tadbirimiz, demak, hududlarda va hududlarning va davlat tashkilotlarining innovatsion reyting baholash mexanizmi joriy etilishi belgilandi. Keyingisi bu hududlarning iqtisodiy salohiyatiga va iqtisodiy o'sish nuqtasiga, ya'ni driver nuqtasiga qarab ularda innovatsion g'oyalarni shakllantirish, ishlab chiqarish va yangi ish o'rinlarini yaratish belgilandi. Keyingisi innovatsion hududlarni rivojlanish yo'nalishlari belgilab berildi. Ya'ni bu davlat, raqamli davlat, aqlli transport, aqlli tibbiyot, aqlli ta'lim yo'nalishlari belgilab berildi. Va keyingi chora tadbir bu o'sha tajriba orttirilgan hududlarni boshqa hududlarga tatbiq etish, ya'ni ulardagi innovatsion g'oya, innovatsion ishlanmalarni boshqa hududlarga transformatsiya qilish belgilab berildi va hududlardagi iqtidorli iqtidorlarni o'sha yosh bilimdon yoki bo'lajak olim loyihalari asosida oliy ta'lim muassasalariga jalb etilishi belgilab berildi. Shu bilan birga hududlarda 28 ta hududda tuman hokimlarining aynan o'sha innovatsion rivojlanish bo'yicha tuman hokimi o'rinbosari lavozimlari joriy etildi va ularni mahalla va oliy ta'lim hududlardagi oliy ta'lim muassasalari bilan uzviy hamkorlikka tashkil etilishi belgilab berildi.
İndi savol aktörlerinden yaxşı düşünceleriz var ekan. Mana şu tumandagi zam hokimlar masalasi biz endi yavrum kadar bu işler burada bu günlerde tuhaf koşup o zaman bakımlar da işte bağlı olarak. Kundalik iş yer yani aynı zamanda şu zaman bakımlarla iş faaliyeti bu işe kriz kaldı. Anlata var. Kırları yolluyorlar. Şimdi ben internetten konu bu arada sağlık. Bu internette var. Bir adım tutanırsa şundaki bir orada sadece bir uçası gerektiğini iyi dinleyen buradan geldi. Bu kanadın bir peyi gelmedi ama da ne makalar da böyle ben de bak işleri kanadın taşkiller taşkiller ve aynen şu kuruldu inovasyon konuş boyutu güdeyem doğru fıkırlarına etkiz kararda parmağında anlar anlar fırsatı belirliğini kokmasın da falan. Bizden kek çıkıp doğrudan doğru gittik bu lavazında işleri o adam daha hakkında bile işleri gerek buradan. Olabilen işleri payıklı buradan düşünüş gerek, bölge oradan bir iş gerek, kereli belki buradan tanak kılış gerek buradan, buradan mahvulaştırış gerek. Yani faaliyet. Onun için böyle çiz gerek buradan olabilen işler için. Ana düşünüşümce, bunlar parmağında bilgilenen, kursaçlayan bilgiler verilgen, her bir hudutta şey, loyhalar tasdiklenen, ben 21. yıldegini fakat gördüm. Yerde 14 hudutta, 14 yani bilayet, Toshkent shahrida 14 hudud belgilangandi, lekin 28 ta farmonda ko'rsatilgan u aniq loyihalarning nomlanishlari belgilanmagan. Agar men o'zimni shaxsan tuman hokimi o'rinbosari bo'lganimda, masalan, o'zimni tumanimda oldin mahallalarga pul bo'lardim. Har bir mahallada qaysi sohada kuchliroq, masalan, hunarmandimiz bor, qaysi soha faraz qilaylik, Zomin tumanida shahar degan ustoz qarorlar yig'ini bo'ldi. Ben uzun faaliyetim devamında bilemem. Hakkın uğrun basa, hakkın yardımcılar teşkil edildi. Bunlar bilen gerçekkenimizde, bizden hudutta dedi, çopançılık, çopan kimini dikişke kubrak ıstoslaştık. Yani bize bana şu sahanı hünarlan ustaları kurdu. Yani her bir sahada, her bir hudutta elbette ıstodor nasaları vakitler izle topuş gerek. Tuman hakkına bazı. Tuman hakkına uğrun basa. Va o'zini o'sha driver sohasini aniqlab olgandan keyin shu yo'nalishda rivojlantirish uchun yangiliklarni, ya'ni hududida qanday grant kiritish mumkin yoki yoshlarni, masalan, men yoshlar bilan ishlaganimdan keyin chiqib aytaman, yoshlarni shu sohaga rivojlantirish, shu sohada markazlarga taklif etib ular bilan davlat suhbatlari o'tkazib, ularni xabardor qilish va ularni ichidan tanlab olish tumanın o'zida konkurs va hokim konkursini tashkil etish sertifikat loyihalari bo'yicha masalan. Albatta shunday qilib aniq driver ham sohani aniqlaydi, ham iqtidorli odamlar, iqtidorli yoshlarni yoki iqtidor egalarini ichidan saralab ola oladi. O'sha iqtidor egalarining loyihalarini keyingi o'rinlarga qo'yib rivojlantirish choralarini ko'riladi. Yerda chet el investitsiya, chet elliklar bilan innovatsion loyihalarni rivojlantirish yerda maqsadli ko'rsatish hududlarga maqsadli ko'rsatish belgilangan. Maqsadli ko'rsatish qilib startap loyihalarini 1.5 mingtaga, salkam 1474 taga ko'tarish belgilangan. U ishga demak ishlash kerak. Maqsadli ko'rsatkich hududlarda maqsadli ko'rsatkich sifatida hududlarda innovatsion tashkilotlar sonini oshirish, innovatsion texnologiya bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarni 600 taga ko'tarish. Agar masalan, hozirda iqtisodiyotdan va iqtisodchilikdan ishlagan ekansiz, ularni funksiyalarini gapirib beryapsiz. Yo'q. Hozir oxirgi aytgan jumlalarim bu farmondan olingan maqsadli ko'rsatkich. Savolim bitta, hozir men tugatib olsam. Amerika'da kurtarılırken yoğunlaşan agentliğinde inovasyon rapatını kurduğunu oynatış boşlanması işlerken geldi. Boşlanması azlarında işlerken boşlanması. Bu pazara bir şey olsun ya, örtü getirme geldi mi? Yok, bu bir yerde ben unutur et bizim formalar çıkandan geyin bizden boşlanma tur atıldı. Ama hazır fiskal institutu işleyelim. Sağ olun, müdahası olur. Yine bir de soralım, agentlik kez boyunca, ağır bir soral. 12-11 yıldan demek şifalet sporta gerekendi. Çünkü ben de doğru böyle bileyim bu iş göllerde almakta gerekendi. Bazı göllerde bana böyle yılda almakta gerekendi. 2019 yılda bu şu göllerde gerekendi.
Çünkü sabah da olur yani. Bu üçte joy degende, hani iqtisodiyot boshqarmasida ben ishga kirdim. Lekin faoliyatim bizaga buyruq chiqarib berishdi-da, birinchi o'rinbasarda birinchi o'rinbasar kotibiyatida faoliyatim boshladim. Iqtisodiyot boshqarmasida shtatim turdi, lekin buyruq bilan bu yerda o'sha vaqtda shtat tashkil qilindi va mana shu uchta joy ham biri qisqartirishga tushgan o'sha vaqtda va meni boshqa lavozimga olib o'tishgan. Lekin bitta, ya'ni viloyat hokimini birinchi o'rinbosari kotibiyatida ishlagan. O'sha uchta to'rtta joyda. Shuna, demak, asosan shu reformalar va boshqa sabablardan bo'lgan, to'g'rimi? Ha, shunday. Marhamat, savolingiz bo'lsa. Innovatsion tumanlarga kelib nima qilib berasiz? O'zingiz tashabbusingiz, ikkita kishi g'oyangiz deydi, mana bunaqa qilib beramiz, bunaqa qilib beramiz, innovatsion tumanlar mana bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'lish kerak deb o'zingizni bir aytasiz deydi. Mana g'oyam avvalambor bu narsa qilingandir, lekin men boy aytganimdek faoliyat ichiga kira olmadim-da, internetdan bilganimcha ma'lumot oldim. Mahallalarga tushib ishlashni tashkillashtirgan bo'ladi. Chunki prezidentimiz mahalla-mahalla biznes tarkibidan aytdilar. Bizda tumanlar deb ketyapti. Ertaga farmonni ham o'qisangiz, faqat tumanlar kesimida katta-katta vazifalar berilgan. Va bir xil joylarda mahalla bilan hamkorlik deb kelishdi. Asosiy kuch tuman mahallaga qaratishdi. Mahallalar kesimida reytingli baholash tizimini joriy qilishdi yoki mahallalar aynan bo'yicha driver sohasini aniqlab, keyinchalik uje tumanni driver sohasini driver ko'rsatkichiga o'tgan bo'lardi. Bu birinchi qilayotgan ishim. Ikkinchi qilayotgan ishim o'sha aynan innovatsion tumanlardagi yoshlarni yoshlar yetakchilari orqali bu yerda agentlikda ishlab turib, yoshlar ishlari agentligi bilan o'zaro hamkorlik qilib, yoshlar mahalladagi yoshlar yetakchilari orqali yoshlarga startap loyihasini, startap loyihalarida qanday yutuqlarga erishish mumkin. Umuman biz bu innovatsion faoliyat to'g'risida bilimni ko'proq yetkazishga to'g'ri-to'g'ri ijtimoiy tarmoq orqali yetkazganingiz boshqa, to'g'ridan-to'g'ri yetkazish boshqa. Shunaqa qilib yetkazardim. Ikkinchi qilayotgan ishim, uchinchi qilayotgan ishim tanlov o'tkazardim. Har bir tuman hokimini kubogi, masalan, futbol bo'yicha kubogi o'tkazadi-da tuman hokimlari. Xuddi shunday tuman hokimini tanlovlarini o'tkazardim va moliyalashtirib shu manbani tuman hokimligidan bir qismi bo'lsa, agar ruxsat bo'lsa, o'zimizni jamg'armadan ajratib, katta summalarni belgilab, o'sha jamoaviy qilib mana shu hozir mana uchta sanab o'tdingiz. Mana shu uchtasi strategiyada belgilangan maqsadlarga erishishga yordam beradimi? Strategiyada biz hozir prezidentimiz ham anaqa qo'yayotgan maqsadlari 2030-yilgacha BBPni oshirish, kambag'allikni qisqartirish, bu tanlovlar bizga shu maqsadli ko'rsatkichlarga yetishishga yordam beradimi? Bizda yana bir mening fikrim yoshlar bo'lsin yoki startap olimlarimiz kamda bu soha bilan shug'ullanib kelayotgan. Oldin bizada uni tayin negizini shakllantirishimiz kerak. Va shu negiz shakllanishi oqibatida ular o'zlari oldinga qarab yuradi. Ularda o'zlari pul topishni boshlaydi. Ular o'zlari texnologiya olib kirishni boshlaydi. Ularda o'zlari rivojlanishni boshlaydi. Bu narsa qisqa muddatda ko'rinadi. Va masalan tanlovda g'olibiga siz 250 million yoki 100 million pul berasiz. Tanlovda vazifa belgilaysiz. Unda ish o'rni yaratasan va shunaqa sohani qaysi soha bo'yicha masalan innovatsiyasini olib kiradigan bo'lsa, uni rivojlantirish uchun siz pul ajratib berdingiz. Yoshda qo'lida g'oya ko'p, lekin pul yo'q. Mana yaqinda taklif berdik prezidentimizni farmonlariga bu kiritilsa kerak. Bizani yoshlar jamg'armasi mablag'lari hisobidan yoshlarga kafil bo'laylik deb chiqdik. Yoshlarga kafil bo'lmasak, yoshlarda g'oya yo'q. Endi startap hammasi ham amalga oshavermaydi. 100 dan bittasidir, 100 dan 3 tasidir. Lekin o'sha 100 tani to'qatini qilib, shu 100 dan 3 tani ajratib olish uchun tanlovimiz kerak deb aytdi. Mani fikrim, o'zimning fikrimda qat'iy turaman. Marhamat, savol bor edi. Aka, o'zingiz mana Jizzaxda ekansiz-da. Jizzaxda qaysi tumanda innovatsion tuman berilgan? Paxtakor Do'stlik. Qaysi hujjatda shu berilgan? 165 PF. Toshkent shahrida Mirzo Ulug'bek va Olmazor. Bormayman. Savol bo'lmasa sizga rahmat. Sağ olun.